Qaranglar. Tosh bosmadi. 1 gram bilinmaydi, lekin shuni Alloh yo'lida infoq ehson qiladigan bo'lsak, oxiratda albatta bilinadi. Bismillah, assalomu alaykum. Shukrulloh. Shaytonni bog'lab, ehsonni boshlaymiz. Azizlar, otasiz, uysiz va bir qancha bemorlar bilan bo'lib 2 oydan beri xarajatlar tarqatganimiz yo'q edi. Bizga to'xtovsiz murojaatlar, telefonlar bo'lyapti. U telefonlarga, murojaatlarga nima deb javob berishni bilmayapmiz. Siz u biz issiqxona uyimizda turli xil taomlar yeb tursak, bu bolajonlar, onalar shunday holatda tursa, har qanday tomonga olsa ham to'g'ri kelmasa kerak. Ko'ngilli sahiylarimiz ehsonga odatlanganlar juda ko'p. Mana guvoh bo'lib turibmiz. 50 ta qopda un, 100 dona choyni ehson qilib tashlab ketishdi. Boshlandi. Keling. Ozgina bo'lsa ham ehson qiling. Ehsonni katta kichigi bo'lmaydi. Oz ehson qilishdan uyalmang, balki umuman ehson qilmaslikdan uyalishimiz kerak. Ehsonning mukofoti albatta ehson do'stlar. Aslida bu ishlarni biz talashib, yaxshi ko'rib qilishimiz kerak. Ilinyapmiz. Imkoningiz qadar. Keling, yordam bering. Shunga ham imkoningiz bo'lmasa uyalmang. Shu videoga bitta like bosing. Yaqinlaringizga bitta jo'nating, kommentariyada bitta duo qiling. Alloh taolo sizni ham shunga qodir qiladi. Yaxshi ko'rgan odamlaringizga jo'nating bu videoda. Kimlardir men ehson qilaman, qatga qilaykin deganlar bo'lsa, shularga yetib borsa, siz ham o'sha ehsonga tenchlik bo'lib qolasiz inshaalloh. Xo'p, kunini belgilaymiz. 20-dekabr shanba kuni qada olash. 21-dekabr yakshanba kuni bu sahiylarda ehsonlarni tarqatish bo'ladi. Bular qanaqa duo qiladi shunda so'q kunlarda haqqingizga inshaalloh. Ko'ngilli sahiylarimizni kutib qolamiz. Birgalikda inshaalloh shu kunlarda xizmat qilamiz. Oilalarimizning soni esa 100 dan ortiq bo'ladi.